javobini bersak, qolganlar yana o'tiradigan bo'lsa, o'tirishaversin. Qani bo'lmasa ilohi amin. Yoshlarimiz qo'shani bilan qo'sha qarisin. Uvali juvali bo'lsin. O'zlari istagancha farzand ko'rishsin. Xudolar o'rtasida doimiy mehr oqibatlar bo'lsin. Mana shu ikki xudoni hurmat qilib kelgan har bir mehmonlar ham sog'-salomat xonadonlarga yetib borsinlar. Mana shu xizmat qilgan povarlar, san'atkorlarga ham hammasiga kattadan katta rahmat. Yana bir karra mana shu jiyanlarimizga, kelinimizga baxt saodat tilaymiz. Jismonan tetik, aqlan yetik bo'lib, o'zlaridan keyingi quriladigan oilalarga nomini bo'ladigan oila qursinlar. Doimo baxtli, saodatli bo'linglar. Ilohi amin. Sog'lik, salomatlik bo'lsin. Oblakbar. Rahmat. Kelinkilarimiz baxtli bo'lishsin. Sayjon aka, sizni ham ishlaringizga omad tilaymiz. Akajonim, sog' bo'ling. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin deymiz bugun. Kechamizni barcha ijodkorlarga o'zimizni alohida tashakkurlarimizni izhor qilamiz hamda yor-yor sadolari ostida kelinkilarimizni kuzatamiz. Marhamat! Ha, Farruxjon! Say no!